Assalomu alaykum, sizlar bilan marketolog, tadbirkor Bunyodbek Rahimboyev. Bugungi mavzumiz, ko'pchilik insonlardan savol keladi kanalimizda. SMM internet marketolog kasbigalariga talab qay darajada? Bu kasb egalari o'sib ketadimi, rivojlanadimi? Umuman talab qay darajada bularga degan savol. Albatta qiziqarli bu savol sizda ham tug'ilgan bo'lishi mumkin. Bu savolga javobim albatta foydasi bor va albatta bu kasb egalari talab kuchli. Nima uchun? Chunki biznesda mijoz jalb qilish asosiy hisoblanadi. Chunki mijoz jalb qilmasa qanaqa biznes ishlaydi? Va hozirgi kunda dunyo miqyosida 65-70% inson internet va ijtimoiy tarmoqlardan foydalanadi. Buni albatta o'zingiz misolida ko'rish mumkin. Sizga savol, siz qaysi ijtimoiy tarmoqlarda bo'lasiz? Albatta kamdan kam insonlarda kam ijtimoiy tarmoqlarga kirishadi, lekin ko'pchilik inson Instagram, TikTok, Facebook, YouTube ularga a'zo nima bo'lmasa ham, profili bo'lmasa ham kuzatishadi, to'g'rimi? Вот именно 70-65%. Bu degani o'ylab ko'ring, tasavvur qiling. Biznesmenlarga, tadbirkorlarga mijoz keladi qayerdan? 10 ta mijozda 7-tasi o'sha internetdan keladi. To'g'ri, u mijoz qayerdan u kelmasligi, yoki jalb qila olmasligi, yoki podpisga qo'shilmasligi, lekin u reklama ijtimoiy tarmoqlarda o'zining reklamasini ko'rsatgandan keyin, o'zini tanitgandan keyin hech bo'lmaganda taniydi o'sha mijoz. Inson ko'radi, ha, mana bu biznesni, mana bu mahsulotni men internetda ko'rgandim, Instagramda ko'rgandim deb o'ylaydi. Shuning uchun ham ushbu ijtimoiy tarmoq egalari 70% biznesga kelayotgan 70% mijozni 65%ini SMM menejerlari, targetolog, mana shu internet onlayn marketingda ishlaydigan hamma jamoa a'zolari albatta jalb qiladi. Shuning uchun ham bu kasb belgi kerak. O'ylab ko'ring, biznes egasi 10 ta mijozda 7-tasi internetdan kelayotgan ekan, bu kasb egalari nima uchun ishga olmasligi kerak? Nima uchun ularga talab bo'lmasligi kerak? Tasavvur qiling, buxgalter buxgalter emas, talab bormi? Bor albatta. Sotuv menejer mahsulot sotadiku, to'g'rimi? Вот именно ularga talab bor. Ondagi buni boshqa odam sota olmaydi. Lekin shuning uchun u mijozga sotish uchun ham mijoz kelishi kerak-ku. Al mijozni siz internetdan jalb qilish esa SMM menejer, targetolog, internet marketolog va onlayn marketing ishida content marketolog bilan hammasi ichiga kirib ketadi va bularga talab kuchli. Shuni bo'lib oling va albatta hozir bozor